Aka, mana hozir obunachilarimiz ko'radi sizni. Uyingizni bo'yichadi. Ha, alaykum. Qarang, shunda bo'ladigan narxini ayting. Bizdan oldingi yil necha pul qilgan? Shuni to'g'risini ayting, aka. Necha pul bo'lgan bizdan oldin? Sizlardan oldingilar so'rab kelganlar, 12 dan telefon qilishadi, Telegram banner osib qo'yilgan, 33,5, 34larga bermaganman. 36, 37 davomdan sunnatiga barakasi bo'lishi uchun 35 ga berib yuboraman. 35 ga beraverasiz. Chunki o'zim uyim bu, o'zim yashayman oilam bilan. Bu uyimni sotib, ustiga pul qo'shib uy olishim kerak men. Yaxshi. Kvadraturasi qancha aka uyingizni? Kvadraturasi жилой zonani yashaydigan joyi o'zi 32,2. Tushunarli. Qani bitta ko'rsatib Marhamat. Boshlaychi. Bu birinchi xonangizmi bu? Bu ikkinchi xonam aka, ikkinchi xona. Birinchisini yana ko'rsataman. Keling, kiring. Shunda hozir ikkita xonali. Ikki xona. Ikki xonali. Adresingiz? Yakkasaroy Qushbegi, Zig'irosh, Arintir Zig'irosh yoki tekstil kombinat. Yakkasaroy tumani, Qushbegi massifi. Nechinchi uy? 44-xonadon. 44-xonadon bo'lsa, mana 8 kvartira 44. Mana birinchi xonalar vaqt bo'layotgan ekan. Akamizoniki. Bemalol kiravering. Mana bitta xona qilingan. Mana bu o'rtada eshik bor, значит. O'rtada eshik bor. Xolisi hozir mana bu o'rtadagi eshik yopuvdi, kvartirani qo'yib qo'yganman. Xolisi o'rtadagi eshikni ochadi, tashqaridan xolisi nargi uy eshigini, xolisi bu uy eshigini yopib qo'yib, bemalol ikki xona qilib yashayveradi. Tushunarli. Kvartirani necha pul qo'ygansiz aka? 2,5 millionga qo'yganman. 2,5 milliondan kvartirani turibdi. Agar xolasa kvartirani qoladi. Xuddi shu kvadraturadagi u yerda ham bitta xona, u yerda ham bitta xona. U yerda ham mana shu anaqalar ekan, uylar ekan. Bu kirish eshigi bor. Bitta xona. Necha kvadrat mana shu bitta xonangiz aka? 18 aka. Bu 18 kvadratli xona. To'g'rida oshxona bo'lar ekan. Mana bu oynalar ekan. Hozir ochaman. Bu oyna. Reshotka qilingan, kakpam. Reshotka qilingan, nima qilingan? U yoq tarafida nima bor aka? Bu yoq tomonda stadion bor, detskiy plashatka, parkovka hammasi bor. Sizda shunda orientir yo betda tekstilniy больница bo'ladi. Tekstilniy больница bo'ladi. Mana bu qanaqadir nima kollej bor edi bu yerda? Bu yerda oldin kasb hunar kolleji bo'lgan, hozir chastniy o'qish qilib qo'yishgan. Chastniy o'qish qo'yishgan. Juda ham lokatsiyasi yaxshi joy, shahar qoq markazi hisoblanadi. Mana mebellar qoladimi yo ochib ketasizmi bularni? Shifani, kuxinniy mebel qoladi, xolodilnigim bilan mikrovolnovkaga olib chiqib ketaman. Agar konkretniy olaman degan inson bo'lsa, xolodilnigimni padarga qilib yuboraman. Tushunarli. Uy ichida. Agar olaman deb pishsanglar, demak, mana bu narsalar qolarkan, bitta shu xolodilnik bilan mikrovolnov pechchi dotdilar. Gaplashamiz dotdilar bu. Bunisini ham gaplashiladi. Televizor ham bor ekan, buni ham gaplashib nima qiladi? Egasiga chiqasizlar, egasini raqamini ko'rsatib qo'yamiz. Termolar ham qoladi, turmushga termolar ham qoladi. Narigi xonaga o'tamiz endi. Yuring. Bu yoqda mana oshxona bor. Oshxonada muammo yo'q. Yo'q, hozir ikkinchi xona bor. Ikkinchi xonangiz oldingmi? Ikkinchi xonada. Bu demak, ikkinchi xonangiz bo'lyapti. Bunisi birinchi edi, bu ikkinchi xona bo'lyapti. Ikkinchi xonani birinchi xonadan farqi nimada aka? Birinchi xonadan ikkinchi xonaning farqi mana eshikdan kirganda aka, birinchidan zinam to'g'risida eshikdan kirganda bu yoqga mana agar ikkita uyni ochadigan bo'lib qolsa, bu yoqga kuxinniy shkafni qo'yadi-da, mana bu burchagiga xolodilnikni qo'yib, bu yoqda o'rtadagi eshikni hozir birinchi xonada ko'rsatdim. Boy ko'rsatgan eshigimiz bu. Kirib chiqaveradi. Demak, bu yerga kuxinniy mebelni joylashtirsa bo'ladi, proxozniy bo'lar ekan, и bu yerda ikki yoqda spalniy qilsa bo'ladi. Ichkarida yana bitta xona bor. Bu yoqda spalniy qilib qo'ysa bo'ladi mana. Bu yoqda sharoit bor. Mana bu yerda ikkinchi xonamiz bo'lyapti. Bu yoqda ham bu yerda kvadraturasi qancha bo'lyapti aka? 17,5. 17,5 kvadrat bo'lyapti. Bu yerdagi narsalardan nima qoladi, nima chiqib ketadi? Bu yerdagi narsalar kvartiraniki, kvartirani qo'yib qo'yganim hisobiga bu yerdagi narsalar hammasi kvartirani olib ketadi o'zi. Kvartirani olib ketadi. Bu xona pustoy bo'ladi. Tushunarli. Yaxshi, akamni o'zlariga chiqasizlar aloqaga, ismingizni, telefon raqamingizni ayting. Ixtiyor 90lik 345 39 90. Bemalol aloqaga chiqinglar, halol savdo qilamiz. Hech qanaqa yolg'on yo'q, hech narsa yo'q. Uy o'zimning onamning nomida, uy o'zimizniki, oilam bilan shu uylik, mana shu yerda yashayman. Lokatsiya zo'r joyda lekin.
Osiyo. Mana bu yoqda oshxona, bu yoqda ko'rishingizda mumkin. Oshxona ham kichkinagina emas, bemalol hamma sharoit bor. Sovuq suv, issiq suvdan muammo yo'q. Gaz mana bu yoqda ikkita gaz bor. Tushunarli. Oshxona demak общий. Da oshxonamizda общий ikkita gaz bor. Ikkita gazda 8 ta nima bo'lsa, 8 tasi ham ishlaydi. Gazdan qishin yozin muammo yo'q. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, yaqinda qurildi bu. Детский площадка, спортивный площадка. Mana bu Qushbek ko'chasi bo'lyapti. Qushbek ko'chasi bu yo'lma kichik halqa yo'liga chiqib ketish yo'li bo'ladi. Mana bu tarafdan bu katta yo'ldan Usmon Nosir ko'chasiga tushib kelish bo'ladi. Avtobus bekatining oldidan kirib kelinadi. Birinchi svetofor. Mana bu Qo'rimzadagi uy. Bivshiy общежитие haqida gap ketdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.